Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni kuzatib borayotgan aka-ukalar. Biznes qilaman degan akalarga mana mini g'isht apparatlarimizda turidan bor. Kimga qanday apparat kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Dizel disklami, toklimi, traktorlimi, мешалка, без мешалка заказ bersalaring, manzillaringga yetkazib beramiz. Shuningdek, qo'shni davlatlarga доставка miz bor. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston qo'shni davlatlarga muammosiz yetkazib beramiz. Доставка si kelishilgan holda. Sizlarga narxini aytib o'tadigan bo'lsak, dizelni bo'ladigan bo'lsa 2500 dollar, toklisi bo'ladigan bo'lsa 2300 dollar, traktorli bo'ladigan bo'lsa 1800 dollar. Мешалка, лента, avtomat kerak bo'ladigan bo'lsa 3000 dollar. Mana narxini aytib o'tdik. Kimga qanday apparat kerak bo'lsa, заказ berishlari mumkin. Ikkita aravachasi bor. Bir chiqqanda 10 ta g'isht chiqadi, bir kunda kamida 10 mingta, normal ishlasa 12 mingta g'isht chiqarib beradi. Соралка dizelimiz soatiga ko'pi 1,5 litr соралка yeydi. Tokli bilan dizelni hisoblab, qaysidan заказ bersalaring yasab beramiz. Xohlasalaring ham tokli, ham dizelni qilib berishimiz mumkin. Yo bo'lmasa, yo tokli, yo traktorlarga moslab berishimiz mumkin. Mana bemalol mini g'isht apparatlarimizga ahamiyat berishlaring mumkin, akalar. Mana bu yerda mana мешалка ni lentasi tayyor bo'lyapti. Mana bu yerda Xudo xohlasa Tojikistonda Lellobodida akamiz заказ bergan mana shu havoni ramasini akamni mini g'isht apparatiga установка qilib, мешалка lentali qilib yasab, avtomat qilib beramiz. Yasash jarayonini Xudo xohlasa ertadan boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kimga qanday apparat kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar, yasab manzillaringga yetkazib beramiz. Bularni egalari bor, mana shu stilda yasab beramiz sizlarga ham. Xuddi shunday bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yoqqan bo'lsa laykni gumbillatib qo'yasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, biz xursand bo'lib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qaytarib o'tamiz. E'tiborlaring uchun rahmat, akalar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni kuzatishda davom etinglar. Mana mini g'isht apparatlarimiz yasalmoqda. Xudo xohlasa bularni yasab, yana kamchiligini qilib, dizellarini qo'yib, moslab egalariga topshiramiz. Shuningdek, qo'shni davlatlarga доставка qilib beramiz. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston qo'shni davlatlarga muammosiz yetkazib beramiz, akalar. Yoqqan bo'lsa laykni bosib qo'yasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, videomizni birinchi bor ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar. Xohlasalaring dizel, мешалка, tokli, traktorli, мешалка li yasab manzillaringga yetkazib beramiz. Telefon nomerimizni ekran tagida qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.